Так, значит, o'rtoqlar, yangi apparatni testить qilyapmiz. Уже bu ko'p patsientlarni yaxshi отзыв i bo'lgandan keyin mana hozir o'zim qilib ko'ryapman va manga judayam natijasi yoqyapti. Bitta qaranglar, hozir bu qoshni qilib bo'ldik. Bu qosh hali qilinmagan, na qonagan, na ishgan, na qizargan. Идеально, прям без никаких осложнений bittada 3-4 marta oqartirib yuborgan, 3-4 tonga oqartirgan. Hozir mana ko'ramiz, qaranglar. Просто идеально. Вот после одной процедуры мы снимаем, никаких покраснений, ни отеков, ничего нету. Mana зеленый qosh mana bunaqa светлый qoshga aylandi. Mana ko'ringlar. Qanaqa darajada zo'r o'chirdi. Og'ridimi? Нет. Нормально, да, Да, терпимо? терпимо, терпимо.